mustaqillik yillarimizda yoshlarga e'tibor bermadik yoshlarni dardi bilan shug'ullanmadik yoshlar bilan do'st bo'lmadik desak bu ham to'g'ri to'rt yildan burin yoshlar bo'yicha tizim yaratdik tartib yaratdik iloji boricha o'qitishga harakat qildik yoshlar bo'yicha davlat agentligi tuzdik yoshlarni rayon hokimini o'rinbosarlari qildik mutasaddi tashkilotlarni vakil qildik lekin biz kutgan natijani bermaganligiga hammamiz guvoh bo'lib turibmiz hozir respublikamizda o'ttiz yoshgacha bo'lgan yoshlar soni o'n sakkiz milliondan oshgan bu mamlakatimiz aholisini ellik besh foizi biz vazifani muhimligini inobatga olib birinchi marta xavfsizlik xizmatiga bu topshiriqni bergankibiz muvofiqlashtirish joylardagi rayonni rahbarlari qabul qilgan masalani albatta bajarish nazorat qilish shu bilan birga bajartirish yoshlar bo'yicha mutasaddi tashkilot rahbarlari hokimlar rayon hokimini o'rinbosari degan lavozim bor ichki ishlar o'rinbosari yoshlar bo'yicha bor hamma narsa tizim pastda yaratilgan lekin ming afsus biz kutgan natija bo'lmagani uchun bugun mana shunaqa tizim qilyapmiz madaniyat bilan ma'rifat bilan tarbiya bilan yoshlar daftari bilan shug'ullanadigan vaqt soat keldi joriy yilning yoshlarni qo'llab quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qildik biz yoshlar bilan yangicha ishlash tizimini yaratishga qaror qabul qilgan ekanmiz uni ikkita muhim yo'nalishda tashkil etishimiz lozim birinchisi yoshlar tadbirkorligini qo'llab quvvatlash kasb hunarga o'qitish eng asosiy bir million so'm bersak ham o'n million so'm bersak ham o'n dollar bersak ham o'n million dollar bersak ham faqat o'qitish kerak butun dunyoda o'qitishsiz pul bermagan kasbsiz pul bermagan kasb bo'lmagan uchun korrupsiya bo'lyapti xiyonat bo'lyapti hozirgi siyosatimizga shuning uchun kasb hunarga o'qitish orqali ularning bandligini ta'minlash bo'lsa bu birinchi masala ikkinchisi yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishdir qanchalik qiyin bo'lmasin barcha darajadagi rahbarlar shuni yaxshi bilishi kerakki ushbu vazifalarni bajarishimiz shart va zarur boshqa ilojimiz ham yo'q boshqa yo'limiz ham yo'q odamlar endi inonmaydi ham ishonmaydi ham hozirgi kunda o'n sakkiz o'ttiz yoshlar orasida rasmiy ishsizlik o'n yetti foiz yoki sakkiz yuz qirq to'rt ming nafarni tashkil etmoqda bu umumiy ishsizlik darajasidan bir yarim barobarga ko'p hisobga olinmagan ishsizlar soni esa bundan ham yuqori bunday muammolarni tizimli hal etish maqsadida respublika ishchi guruhi joylarda o'g'il qizlarimizning takliflarini mahallabay o'rganmoqda bugungi kunga qadar buxoro viloyati jizzax navoiy qashqadaryo samarqand toshkent viloyatlari va poytaxtimizda ellik mingga yaqin yoshlar bilan to'g'rima to'g'ri muloqot o'tkazildi bildirilgan taklif va istaklar asosida tuman va shaharlar kesimida yoshlar dasturlari tasdiqlandi ushbu dasturlarning ijrosi hamda yoshlarning ijtimoiy muammolarini tizimli o'rganish va muvofiqlashtirish vazifasi hozir man sizlarga aytganimdek davlat xavfsizlik xizmatiga e yuklatildi afsuski joylardagi o'rganishlar yoshlar o'rtasida muammolarni aniqlash va tizimli hal etish borasida haligacha ko'plab kamchilik va muammolar saqlanib qolayotganini ko'rsatmoqda misol uchun kogon shahar ikkinchi sektor rahbari shahar prokurori yarashev yoshlar bilan uchrashuvda ularning uch nafarini bir hafta muddatda ish bilan ta'minlayman deb va'da bergan lekin oradan bir oy vaqt o'tgan bo'lsada natija yo'q qogon shahridagi qolgan sektor rahbarlari ham mahallalarga tushib ishlamayapti tuman hokimi hoshimov ichki ishlar boshlig'i javkashev soliq idorasi boshlig'i bobomurodov buning ustiga yoshlarning kasb hunarga o'qitish bandligini ta'minlash yoki tadbirkorlikka jalb qilish ham o'z holiga tashlab qo'yilgan zaripov hammasini ishda haydaysan prokurorga birinchi vazifa bir yillik ish haqini kassaga to'lasin hammasi hamma bilsin shuni yoshlarning tadbirkorlik faoliyati uchun kredit ajratishda ham ko'plab muammolar saqlanib qolmoqda misol uchun o'tgan yili yoshlar tadbirkorligi uchun 3 ta yirik bankka ipoteka agrobank va sanoat qurilish bank, -bank kelib tushgan o'n uch mingta murojaatning bor yo'g'i o'ttiz ikki foizi ijobiy hal etilgan xolos afsuski yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etishda ham tizimli muammolar mavjud aksariyat madaniyat markazlari istirohat bog'lari va sport komplekslarining moddiy texnika bazasi qoniqarsiz to'garaklar nomiga ishlayapti shu sababli viloyat hokimlari joriy yilda qancha yoshlarni kasb hunarga o'qitishi tadbirkorlikka jalb qilishi sanoat xizmat ko'rsatish va qishloq xo'jaligida bandligini ta'minlash bo'yicha kafolat xatlari yozib bergan man ularni o'qidim endi bu xat nomiga emas har hafta dushanba kuni o'sha yozilgan kafolat xatlari nima bo'lyapti ekan deb ot palata rahbari manga beradi bugun ushbu rahbarlar qog'ozdagi raqamlarni amaldagi ishga aylantirish bo'yicha hisobot berishlari shart endi ishni mahallabay tashkil etishda mahalla raisi profilaktika inspektori maktab direktori yoshlar yetakchisi yoshlar muammolarini fuqarobay aniqlab mana bir paytlari biz mijozbay ishladik endi mahallada fuqarobay shu uyni ichidagi odamni kayfiyati qanday nima murod maqsadi bor uni nima muammolari bor shuning uchun fuqarobay aniqlab sektor rahbarlari oldida aniq va lo'nda masalalarni qo'yishlari shart tuman sektor rahbarlari haftaning ikki kunni faqat va faqat yoshlar muammolarini hal etishga ajratadi bir kunni yoshlar bandligi bilan bu iqtisodiy kompleks bilan ikkinchi kun ularni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish bilan shug'ullanadi ijtimoiy işte kompleks bilan qancha parklar qancha kitobxonlik bo'yicha qancha ishchi joyi bilan ta'minlash bo'yicha sektor rahbarlari aniqlangan muammolarni yechimi bo'yicha dasturlar ishlab chiqib mahalliy kengashlarga kiritadi ijrosi bo'yicha har oyda xalq vakillariga hisobot berib boradi har bir tuman va shahar hokimining oltita o'rinbosarlari joylardagi tashkilot rahbarlari o'z faoliyatini quyidagi ustuvor vazifalar asosida tashkil qilishi shart hokimning iqtisodiyot investitsiya va qishloq xo'jaligi bo'yicha o'rinbosarlari yoshlarni bandligi bilan shug'ullanadi soliq idorasi savdo sanoat palatasi va tijorat bank rahbarlari yoshlarning tadbirkorlikka jalb qilishga hokimning yoshlar masalalari bo'yicha o'rinbosari yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish kitob o'qiydi teatr bo'yicha kino qo'yish bo'yicha sport o'yinlari bo'yicha umuman shu rayondagi balansga qarab har bir mana shu maktab stadioni ham kollej stadioni ham tadbirkorni stadioni ham bo'sh bo'lishi mumkin emas tuman prokurori ichki ishlar va mudofaa bo'lim boshliqlari uyushmagan yoshlar bilan ishlash jinoyatchilikni jilovlash ularda vatanparvarlik tuyg'ularini shakllantirishga mas'ul bo'ladi odamlar bilishi kerak kim nimaga javob berishini davlat xavfsizlik xizmati tuman shahar bo'lim rahbarlari yoshlarga oid barcha topshiriqlarni muvofiqlashtirib ijrosini tashkil etadi va nazorat qiladi mana shu tizim buning uchun har bir mahalla kesimida amaliy ishlarni tashkil etishimiz zarur eng avvalo barcha viloyat tuman va shaharlarda yoshlar balansini aniq va haqqoniy qilib mahallabay shakllantirishni tashkil etishimiz zarur barcha darajadagi sektor rahbarlari o'z ishini shundan boshlashi kerak agar shu bosqichda ko'zboyamachilik va yolg'on aralashsa qolgan barcha harakatlarimiz bekorga ketadi